Kanalimiz ochilganiga bir oy bo'lmasdan obunachilarimiz soni 2000 tadan oshdi. Hammanglarga rahmat, obuna bo'layotganlar. Assalomu alaykum hammanglarga. Man shu paytgacha Instagramda yurg'izib kelganman. Instagramda kanalim bor. Pastda yozib qo'yaman. Keyin поиск berib, Instagramda xohlasanglar, qiziqsanglar, kirib ko'rib olsanglar bo'ladi. U yoqda videolarim rosa ko'p. 2 yildan beri Instagramda faoliyat yurg'izib, videolar qo'yardim. O'sha ustaxonamizdagi ishlarni hammasini o'zim yoritib qo'yib boraman. Endi mana YouTubeda, xudo xohlasa, kanal ochdim. YouTube auditoriyasi uchun alohida yana videolar olaman. Hozircha qo'yayotgan videolarim eski videolar. Manda videolarim zaxirasi borligi uchun faqat eski videolarni qo'yib turibman. Xudo xohlasa, YouTube formatda uzun videolar, yaxshi ma'lumotli videolar qo'yaman. Hammanglarga rahmat. Shu tanishib qo'yish uchun o'zimni ko'rsatib video olyotgandim. Instagramimga o'tib olinglar. Xohlasanglar, u yoqda mani ma'lumotlarim, nomerim, aloqaga chiqmoqchi bo'lganlar uchun mani lokatsiyalarim ham hammasi Instagramda bor. Sog' bo'linglar.